Bugun Farg'ona viloyatining agrosanoat tizimi barqaror faoliyat ko'rsatayotgan tarmoq tariqasida yangilanishlar fasliga kirgan. Bu avvalambor mazkur sohaga ilg'or texnologiyalarni, innovatsion ishlanmalarni olib kirish, qishloq hududida sanoat korxonalari qatorini kengaytirish bilan bog'liq bo'lmoqda. Yorqin misol tariqasida viloyatning Qo'shtepa hamda Uchko'prik tumanlarida faoliyat ko'rsatayotgan paxta to'qimachilik klasteri faoliyati, uning ta'sischisi sanalgan Global Group kompaniyasi tomonidan shahar va qishloqlarda paxta xomashyosini chuqur qayta ishlash, bu bilan qo'shilgan qiymat zanjirini yaratib, tayyor mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yilganini ko'rsatish mumkin. Qo'shtepa tumanida klaster xo'jaligi tomonidan hozirga qadar 500 gektar paxta maydonini tomchilab sug'orish bo'yicha Isroil texnologiyalari o'rnatildi. Paxta tozalash zavodi ishga tushirildi. Farg'ona shahrida esa paxta xomashyosini kalavalash, yigirish, mato to'qish, bo'yoqlash bo'yicha yirik majmua barpo etildi. Global tekstil kompleksida shu chigitni ekishdan boshlab toki matoni bo'yalgan holatda keyingigacha bu proseslar hammasi uzluksiz shu yerda o'zida amalga oshirilyapti. Eng oxirgi etapi bo'lgan bichish va tikish sexlari ham yo'lga qo'yiladi yaqin fursatlarda. Navbatdagi yirik investitsion loyiha esa Qo'shtepa tumanining Qumtepa aholi mavzesida amalga oshirilmoqda. Uning loyiha qiymati 115 million yevroga teng bo'lib, yangidan tashkil etilayotgan tekstil fabrikasi bosh direktorining qayd etishicha, Global Group kompaniyasi tomonidan 47 million yevro miqdorida ichki investitsiya kiritilmoqda hamda 68 million yevro hisobidagi bank kreditlaridan foydalanilyapti. Loyiha 2021-2023 yillar davomida amalga oshirilib, bu yerda ham paxta xomashyosini to'liq qayta ishlash va tayyor mahsulot darajasiga olib chiqish maqsad qilib olingan. Yangi korxonaning ishlab chiqarish quvvatlari esa Farg'ona shahridagi turdosh korxonaga nisbatan 2 barobar ortadi. Global Textile Group'da bir qismi bo'lgan Global Textile Fergana Global Textile kompleksida 1000dan ortiq ish tashkil qilingan, ishchi o'rni yaratilgan. Global Textile Infinity tekstil fabrikasida bunga nisbatan 2 barobardan ko'proq ishchi o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Chunki yirik hajmdagi ham ishlab chiqarish quvvati jihatdan ham, maydoni jihatdan ham har tomonlama Infinity Fergana Global Textile'dan katta hisoblanadi. Shu 3 yilda ichida umuman bizning Qo'shtepa tumanida shunaqangi hamma sohada dehqonchilik masalasida ham, buni qurilishlar, yangi ish joylari tashkil qilish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Bundan xalqimiz juda minnatdor bo'lyapti. Mana Soljonobod mavjesida paxta zavodi qurildi. Hatto 700 ta odam ish bilan band. Hatto mana tomchilar sug'orish bo'yicha juda katta inshoot qurilib, o'sha prezidentimiz o'zlari shaxsan ko'rgan o'sha sahrolarda 40 sentlergacha paxta olishga erishildi. Mana qolaversa Qumtepa mavjesida hozir shu Shvetsiya, Germaniya kompaniyalari bilan birgalikda 115 million yevrolik shunaqangi bir katta korxona qurilyaptiki, bu korxona shu yil shu 2022 yilda yakunlanadi va bu yerda 3000 ta yangi ish o'rni tashkil bo'lyapti. Bularda hammasi Qo'shtepa tumani xalqi uchun juda ham bir katta quvonch bag'ishlayapti. Belni bog'lab ishlash payti kelgan hozir. Ishchilarning kayfiyati ham xuddi shunga mos ravishda. Ya'ni har bir ishchi bu yerda Global Textile'da o'zini muhim o'rni borligini his qilgan holatda ishlaydi. Global Textile ham Global Textile Group'da barcha fabrikalarda ham ijtimoiy muhitni yaxshilashga doimiy ahamiyat berib boriladi. Yetakchi ishchilarda, namunali ishchilarda alohida taqdirlab boriladi. Bundan tashqari ishchilar orasidagi o'zaro munosabatlarni yaxshilovchi juda ko'p tadbirlar amalga oshiriladi. Bugungi bo'lgan tadbir ham shunga bir misol bo'lib ko'rsatib, ko'rinib biladi.
Navruz bayramı tantanalarida esa klaster tarkibiga kirgan fermer xo'jaliklari vakillari ham qatnashdilar. Bugun prezidentimiz tashabbusi bilan paxta xomashyosi yetishtirishda davlat buyurtmasi bekor qilingan. Bu birinchi navbatda majburiy mehnatdek noxush illatga barham berdi. Va shuning barobarida fermer xo'jaliklari faoliyatini moliyalashtirish, moddiy texnik xizmat ko'rsatish masalalari to'la-to'kis klaster zimmasiga o'tmoqda. Mana biz hozir bir ajoyib davrda şu yurtimizdagi en güzel bayramlardan biri Navroz davrida turibmiz. Bu Navroz en shukronalikda bitta nimasi ham dehqonchilikda faslin boshlanishi. Biz mana klaster bilan birgalikda bugungi kunda şu bayramni shodiyonalik bilan kutib olyapmiz. Hammalaringa Navroz bayrami qutlug' bo'lsin. 2021 yilda biz git davrigacha kelganimizda müstakil ekibim gördük. Başka işler diyem kılıp gördük. Lekin bana bir yangi tamoyilga o'tgandan keyin klaster tizimida nihoyatda katta o'zgarishlar bo'ldi. Negaki eng asosiysini oladigan bo'lsak ekishdan boshlab to ta'minot masalalari joy-joyida hal qilinib biz fermerga juda katta yordam berdi. Buning natijasida shu yetishtiriladigan mana shu ekkan maydonimizdagi paxta hosilini vaqtida yetishtirib, vaqtida yetkizib olib berishga, to'g'ridan to'g'ri shu tayyorlovchiga berishda juda katta imkoniyatlar yaratib berishdi. Yana bir masalani alohida aytib o'tishim kerakki, hozir zamon talabi har bir innovatsion yangiliklarga qarab ishlanmasa, orqada qolib ketiladi. Shuning uchun hozir talab mana hozir shu qishloq xo'jaligida ekinlarga eng nimasini oladigan bo'lsak, suv chaqchiligini. Buni hisobiga yangi texnologiya tomchilatishdi. Mana men o'tgan yili bir qism qilgan bo'lsam, bu yilgi yilda yana yangi qilish harakatida yuribman. Mana shu klaster o'z kafilligini berib, meni shu yangi texnologiyani qo'llashga hozir chorlab turibdi. Bu bilan yana hosildorlikni oshirib, daromadni oshirishga erishimiz o'z-o'zidan oldingi yilgi rezultati bilan bu yilgi yilda yana qo'shilib ko'proq daromad olish. Navroz kelishi, tolpopik uchishi bilan har qaysi dehqon ham dalasiga shoshib qoladi. Shuning uchun hammadan ham Navrozni dehqon yaxshi ko'radi degan naql bor. Ammo erta bahorda ekilgan urug' yozning saratonida suv taqchilligiga uchrab, kutilayotgan hosilning ma'lum qismi yo'qotilsa, bu ham dehqon uchun fojia. Endilikda davlat tashabbusi hamda klaster ko'magida sug'orish tizimida innovatsion uslublarni qo'llash tobora urf bo'lmoqda va buning natijadorligini farg'onalik dehqon allaqachon anglab yetgan. Endi o'tgan yili 15 gektar tomchilatish texnologiyasini joriy qilgan edik. Bu yil 45 gektarga tomchilatib sug'orishni joriy qilmoqchimiz. Tomchilatib sug'orishni biz sinab ko'rdik. Buni natijasida oldin 25-30 sentimetr hosil olayotgan bo'lsak, buni joriy qilgandan keyin o'tgan yili 40-42 sentimetrgacha hosildorlikni ko'tarishga erishdik. Qo'shtepaning Qumtepasidagi yangi tekstil fabrikasida esa joriy yil yigiruv va kalavalash uchastkalari foydalanishga topshiriladi. Buning uchun xorijdan eng zamonaviy texnika va texnologiyalar keltirilmoqda. Muhimi ularning har biri Yevropaning eng ilg'or kompaniyalaridan xarid qilinmoqda. Chunki energetijamkor, atrof muhit muhofazasini ta'minlay oladigan dastgoh va uskunalar ishlab chiqarishga olib kirilishi dunyo miqyosida talab etilmoqda. Bizda esa O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining muhim yo'nalishi aynan ekologik masalalarga qaratilgan. Shulardan biri masalan, kimyoviy moddalar va bo'yoqlarni avtomatik robotlar yordamida qozonlarga uzatish. Ilgari bular hammasi paxirda yoki cho'michda amalga oshirilgan proseslar, odam havoga tarqalish orqali odam organizmiga tushgan, bularni hammasini oldini olingan. Bundan tashqari bo'yoqdan chiqadigan kimyo aralashgan suvlarni qayta ishlash, ularni zararsizlantirish bo'yicha ham ko'pgina ishlar amalga oshirilgan. To'g'ridan to'g'ri tuproqqa yetib borsa, tuproqqa katta zarar tegadigan kimyoviy moddalar hammasi ma'lum bir inshootlar yordamida filtrlanib, qopqolin zararsizlantiriladi. Bunga ham oz mablag' sarflanmadi Global Textil tomonidan. Tabiatni himoya qilish maqsadida qilingan ishlardan biri.
Sanoat korxonasida tashkil etilgan Navro'z bayrami esa uzoq davom etdi. Dehqonchilik yili serbaraka kelishini so'rab duolar qilindi. Samimiy tilaklar bildirildi. Dasturxonga bahor taomlari tortilib, doshqozonlarda palov damlandi. Amalga oshirilayotgan ishlarda duogo'y bo'lib turgan aziz insonlarga ehtirom va hurmat ko'rsatildi. Bayram tadbirlari Farg'ona viloyatining barcha korxona va tashkilotlarida davom etmoqda.